Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana biz sizlar bilan yana bugun yaxshi Luxury Store magazinimizga kelganmiz. Bularda barcha yangi banklarimiz mavjud, high-tech variantlarda bo'lib, bular har xil o'zi zamonaviy uylarda, uylarni high-tech variantda yasaganlar uchun juda mos va qulay variant bo'lib kelyapti. Bularni har xil oqsumentli, крошка li и простой variantlari ham mavjud. Narxlari farq qiladi bir-biridan. O'zimiz ishlab chiqaramiz, biz o'zimiz sotamiz. Hammasida o'zimiz olib sotib, bunaqa sifatiga garantiya bera olmay, ertaga ko'chib ketadigan variantlardan emas. Bir boshdan sizlarni narxlar bilan tanishtirib chiqsak. Birinchi boshlaydiganimiz Sahara брусчатка miz bo'ladi. Bu брусчатка mizning narxi 50 ming so'm. Bu hozirda eng trend varianti. Bu yangi chiqqan, 2025 yilda chiqqan брусчатка miz bo'ladi. Mana bu брусчатка lar high-tech variantdan 3 xil rangda, 2 xil rangda, bir xil oq rangda chiqqan брусчатка larimiz. Bular narxi 78 ming so'm. Bular 2026 yilda eng trendli bo'ladigan, xudo xohlasa, брусчатка larimizdan biri bo'ladi. Mana bu брусчатка lar ko'p kishi biladi, bu брусчатка lar 17 ga 17 oq rangda, чисто без краска, без rang bo'lib, hammasi erta 10 yilgacha, xudo xohlasa, garantiya beramiz, xizmat ham qilib beradi. Buni ham narxiga keladigan bo'lsak, narxi 38 ming so'mdan. Buni молочный rangi ham bor, xuddi shu narsa молочный, bu oqsement, крошка, ichiga pigment aralashtirilgan varianti bo'ladi. Endi bu tomonga o'tadigan bo'lsak, Astana брусчатка miz. Astana брусчатка miz жемчуг rangda. Buni ham narxi 40 ming so'm bo'ladi. Xohlasalaringiz ichiga mana bunday kafelcha variant qilishingiz ham mumkin. Kafelcha qilinsa, yana отдельно ustiga pul qo'shiladi bu narsani. Kafel qilsa, endi boshqacha yaltirab вид berib turadi bu narsa. Bu ham ichi oqsement, мрамор toshlar. Bu брусчатка miz Samarqand брусчатка, bu umuman modadan qolmaydigan брусчатка. Ko'p kishi haligacha shu narsadan talabi kuchli. Buni ham narxi 40 ming so'm. Kelsalaringiz agar, nomer telefoniga telefon qilsangiz, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz narxlarni. Vyetnam брусчатка miz 20 ga 20 жемчуг rangda, buni ham oqsement, мрамор tosh bilan bo'lgan, качество lari juda a'lo, qoliplari yangi hozirda. Mana bu Marokash брусчатка miz, bu ham 20 ga 20, ikkalasini ham narxi bir xil bo'ladi, 40 ming so'mdan. Yana kelsalaringiz, shu joyimizga, adresimiz Bionurni oldiga bo'ladi. Kelsalaringiz, kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. И mana bu savol tug'iladi, mana bu ramkalari ham kvadrat ichiga kiradimi yo yo'qmi? Bu ramkalar yarim metrdan bo'ladi. Har bir donasi 10 ming so'mdan bo'ladi. Bular kvadratdan tashqari. Sizni uyingizga qancha metr ketadigan bo'lsa, o'shancha hisoblanadi va nima qilib beramiz. Bu boyagi Astana жемчуг ni oq rangi, bu без краска variant bo'ladi. Tabiiy oq sement и oq qumni o'zidan bo'lgan брусчатка bo'ladi. Bunga hech qanaqa pigment aralashmaydi. Bu ham, xudo xohlasa, 10 yilgacha xizmatingizni qilib beradi xonadoningizda. Bu Andalus брусчатка miz. Andalus брусчатка miz ham qo'lida yangi. Bu 25 yilda trend bo'ldi bu брусчатка miz ham. Buni ham narxi 38 ming so'mdan. Bu блеск i baxmal bo'ladi. Bu yerda natsional брусчатка miz bor. Bu брусчатка mizni ham narxi 38 ming so'mdan. Bu брусчатка trenddan hech qachon qolmaydigan брусчатка lekin. Bu boyagi Samarqandni sal to'proq varianti. Bu ham ichi oq sement, мрамор toshli variantdan bo'lgan. Bu ham narxi 38 ming so'm. Mana bu yerda tanishtirib o'taylik, бордюр larimiz bor. Ikki xil variantdan, лоток bor, zina bor. Versachilar mana xilma xilidan bor, любой ni tanlab olasiz. Narxlari ham bularni har xil ko'rinishda bo'ladi. Zinalarimiz komplekt bo'ladi 12 ming so'mdan, бордюр lar 14 ming so'm katta varianti, enlisi 16 ga 50 santimetr. Ensiz бордюр imiz bo'ladi 12 ga 50 santimetr. Buni ham narxi 10 ming so'mdan qilib beramiz klientlarga. Bu yerda брусчатка mizdan boshlaydigan bo'lsak agar, mana bu uchta брусчатка miz bor. Narxi 2 ming so'mdan. Bular простой varianti. O'zimizni koaksin, o'zimizni щебёнка bilan bo'lgan. Enabola, Samarqand, Astana брусчатка larimiz, bular arzon variantda qilib qo'yganmiz. Ba'zi klientlarimiz vaqtinchalik shunaqa deb keladigan bo'lgani uchun bu narsa tayyor qilib qo'yganmiz. Bunisi Astana молочный dan. Buni ham качество si, sifatiga garantiya beramiz. Qolibi yangi, 2026 yil yangi yildan keyin polni qoliplarni hammasini yangilab oldik. Xudo xohlasa, bu yerga ishni bosaveramiz. Hozirda yana bitta narsa aytib o'taman. Qish payti bizga скидка lar juda katta bo'ladi. Bizda obuna bo'lib qo'ying. Mana bu 20 ga 20 Vyetnam rang, Vyetnam oq rangda. Bu ham без крашенный, 10 yilgacha, xudo xohlasa, xizmatingizni qilib beradi. И boyagi Sahara birinchi ko'rsatgan брусчатка miz, bu брусчатка mizni oq rangi bo'ladi. Bu брусчатка mizni ham o'sha oq rangida краска aralashtirmaydi, qolgan мороженый sariqlarida краска si bilan chiqadi bu брусчатка lar. Agar nima bo'lsa, agar kelsalaringiz, ofisimizda gaplashib, chiroyli qilib, iloji boricha xizmatlaringizni qilib beramiz. Yetkazib berish, usta, hamma xizmatlarni topib beramiz.